Bismillahirrahmanirrahim. Allohim yuzimizni yorqin martab zul qo'ying. Soliha boshladi yo'masam. Salom berib qo'yasizmi? Assalomu alaykum deb qo'y. Ha, bo'pti. G'ir qarab tur. Assalomu alaykum qadrli muxlislar. Assalomu alaykum. Restoran O'zbekchani 20 masdan kuzatib borayotgan obunachilarimiz, yangi kelayotgan mehmonlar, xush kelibsizlar. Podpisasini bosib, obuna tugmachasini bosib, dars like urib qo'yinglar, hamma zo'r bo'ladi. Bugungi shirinligimiz, bugungi taomimiz shirinlik, dessert. O'sha bozorlarda sotilayotgan mashhur o'sha tvoroqli pechenye edi. Xudo xolasa sizlarga yana ham soddalashtirib, tiqchamlashtirib har xil o'sha rasa kerakli jarayonlarni joylashga harakat qilamiz. Sizlar bilan restoran O'zbekchiga ta'zimda biz xizmatdamiz. Так, bizga kerak bo'ladi. Nima? А, хорошо. Как ты скажешь, сделаем. Так, bizga kerak bo'ladi, yarim kilo un kerak bo'ladi. 250 300 gram shakar, buni 50 gramni tvorog uchun qo'shamiz. Bu yerda yarim kilo un, 300 gram shakar, bir dona tuxum, 250 gram tvorog, 200 gram tvorog va 250 gram qatiq. Qatiq sal qo'yaroq bo'lish kerak. Buni o'rniga smetana ham bo'laveradi. 150 gram sirishni emaslar. Komnata temperaturadan yumshoq. Так, 2 gramcha chaynay soda, kichkina choy osh qoshig'i chaynay soda, ozgina limon. Bu limon chaynay sodani o'ldirish uchun xolos bo'ldi. Так, birinchi boshlaydigan ishimiz 500 gramni solamiz. Bismillahirrohmanirrohim. Так, darsni davom ettiramiz. Sirishni emaslarni solib, yaxshilab ishqab eritib olamiz, bir-biriga yedirib olamiz. Ha, sirishni emaslarni nimasi? Protsenti 72%. Так, endi boshlaymiz. Shakar nimani aralashtirdik? Sirishni maslab bilan unni yaxshilab bir-biriga yedirib yubordik. Endi mana 250 gram shakarimiz. Bunga 250 gram qo'shamiz. Так, 250 gram qolgani tvorog uchun. Ha. Так, endi buni ham yaxshilab aralashtirib olamiz. Qadrdonlar, zeriktirib qo'ymayapsizmi? Kami ko'stlaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Kommentariyada izohlaring biz uchun rosa kerak, rosa zarur. Nimaga desalaring, bizga qo'shimcha motivatsiya beradi. Ijoddan to'xtamaymiz, xudo xolasa, alhamdulillah, xudo xolasa. Hali hayot oldida mashaqqatsiz hunar yo'q, bexatosiz lashkar yo'q. Qadamlaring tushgan joylardan gul atirgul lola chiqsin. Pravilmi? Bu 250 gram qatiqni quyamiz. 250 gram qatiq mobodo xamirlaring qattiq bo'lib qolsa, yana quysalaring ham bo'laveradi. 250 gram qatiq. Sirasi, chayni sodani o'ldirish uchun limonni sokiga chayni nimaga quyib yuboraman. Chunki bu yaxshi bo'ladi shunda, chunki chayni sodani ham ko'plik organizmga ziyon. Так, endi yaxshilab aralashtirib olamiz mana. Opish qilib. Xamir qo'yib olamiz. Песочный хамр. Конкретный хамр. Har kimni uyda tayyorlanadigan taom bu ham. Hammani uyda pech bor albatta. Rasolixa, bilan, raskat, aylantir. Ha, konechno. Shef bormiz, yordamchi. Endi qo'llarlashtirib olamiz yaxshilab. 3-4 minut ishlangan xamirni yaxshilab yana ishlab yubordik mana. Uje xamir ko'rasizlar, ozgina shakari erigan yo'q. Bu shakarni hozir eritish jarayonlarida ko'ramiz hozir mana. Mana uje deyarli pesochni xamir. Так, buni endi ozgina paketga olamiz yoki stretch plyonkaga xullas og'iz yopiq narsaga olib qo'ysak bo'ldi. Buni imkoni bo'lsa sovuq joyda, 10 minut, 15 minutga qo'yib qo'yamiz. Yana ham xamir ichida shakari erib zo'r holatga keladi. 5 minutdan keyin ko'rishamiz. 15 minutdan keyin deydi. Так, oradan 15 daqiqa o'tdi. Xamirimiz tayyor bo'lib, rasa yaxshi holatda bo'ldi. Imkoni bo'lsa marazga solsalaring ham bo'laveradi. Imkoni bo'lsa sovuq joyda solsalaring ham bo'laveradi. Qancha xamir tinsa, shuncha silliq chiroyli chiqadi. Endi xamirni yayib olamiz. Un ketadi. Unni qo'qmay qo'shaverasiz. Ziyoni yo'q. Chunki shakarlida bu ozgina un ketadi, un tortadi o'ziga. Bir xilda qilib yayveramiz xolos. Kvadrat deb qilamiz. Kvadrat shaklida taklab oldik. Qalinligi qanday? Qanchalik ko'rsatsak bo'ladi? Mana shu qalinligi ham ko'rinib turibdi mana. Bir xil kvadrat qoldi. Endi bunga tvorogga shakarimiz bordi mana. Shakarni yaxshilab aralashtirib olamiz. Tvorogimiz tayyor. Tvorogni endi yayib olamiz. Yarimini bu tarafga, yarimini bu tarafga. Bir xilda qilib yayib olamiz hozir.
Çünkü bu ikiye bölünür de bu. Mana shundan ikkiga bo'lamiz xudo xolasa. Prosta takni chizib olinglar. Mana shu holat. Nachinka deyarli hamma joyi yerdi mana. Mana shu ikkiga bo'lib olamiz. Endi buni o'ralish jarayoni mana. O'rash tipa shaurmani singari. Yengil-yengil tashab qo'yamiz mana. Yana bitta aylantiramiz. Mana bombardimon. Lavaş şaurmalı. Tak, biz listlerimiz. Tak, şimdi kesiş cereyanı. Bunu orada tayyar kıvı aldık. Şimdi bunu ikiye bölü alalım değil mi? Ortası da. Kesiş cereyanı suyru halette. Ana, şimdi halette kesemiz olmasın. Tipe, ne madsen bulan? Pahlava var ki pahlava. Pahlavan singer. Pechenyelar sovoldik. Endi bir dona tuxum bordi. Bu bir dona tuxumni belokini olib tashlab, faqat sariq holatini, sariq holatini krem yaxshilab cho'tkalab olamiz. Ustiga keyin kunjutdan dingillatib qo'yamiz. Bashki klassni ideali zo'r bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'rishlarni tavsiya qilamiz. Biz tayyorlagan taomni albatta tayyorlanglar. I keyin yoqib qolsa, shirin kommentariy yozib qo'yasizlar. Biz ijodimizga yana ham olg'aligini davolat beradi. Az genelden küncütte koldaş ne? Okşatıp koyalımız. Yani hem çıralı kürken bulan. 180 gradiske 180 gradiske 15 dakika gel. Hani hamanı peç harxıl, lekin karab karab duruşumuz gerek. Bu dününge koyup koyup 12 minut 13 minut 14 minut. Çünkü bu pesi için testi cüze tez pişerdi. Rasa kurup karab gitmesi gerek. Güzel doğruyla sağ boluyla. Oradan 22 dakika o'tdi. Charxil hammani misol aytaylik, biz joyda to'k kuchlik, mana ishlayotgan joyda to'k balandligi uchun 22 daqiqa deb pishdi. Kimdir uylarida to'k pastdir. Qizarganiga qadar qo'yib beraverasizlar, bo'ldi mana. Mana shu holatda mana. Ha, tipa pahlavani singari, вообще konkretni hidi zo'r, bunday aromat zo'r. Hozir misol choy ko'rsatamiz. Tak, pechenyelarimiz tayyor, tvorojniy pechenye mazali zo'r 20 dona chiqdi bu yerdan. Albatta tayyorlab ko'rishlarni tavsiya qilaman, juda oson, juda qulay. Erinmasdan hech mana 10 minut yoki 11 minut videorolik bo'lyapti, tushuntirib o'tyapmiz. 2 minutlik, 3 minutlik video qilsak tushunarsiz bo'ladi. Qadrlayingdan qadrlayim baland bo'lsin, qadrlayim bilganini qadrdon bo'linglar. Yuzlaringizdan tabassum hech ham arimasin, sizlar bilan restoran O'zbekcha ta'zimda, xizmatda. Olg'a deydi-yu. Mana, endi sekin yorib ko'rsatamiz. Taylarigacha mana nejni vabshe konkret idealni mana. Bu sovigandan keyin yana ham mazali idealni bo'ladi. Albatta tayyorlab ko'ringlar. Sog' bo'linglar. Do'st yorlarni cho'rlinglar. Loqqan bo'lsa like, podpiska, sog' bo'linglar. Bismillah. Qayna.